Salom, sizlar bilan Veldor va bugungi videomizda do'stlar juda ham ko'pchilik mendan so'rashdi. Ya'ni PUBG Mobile'da koreyscha versiyasini qayerdan yuklab olsa bo'ladi degan savollarni juda ham ko'pchilik mendan so'rashdi. Aynan do'stlar, bugungi videoda biz PUBG Mobile'da koreyscha versiyasini yuklashni o'rganamiz. Demak do'stlar, video sizlarga qiziqmi? Videoga like bosib, kanalimga obuna bo'lib qo'ying. Demak do'stlar, biz videoni boshladik. Demek dostlar, en avvalo bizga ekranda ko'rib turgan programma ile, ya'ni TapTap programmasi kerak bo'ladi. Bu programmani ise meni Telegram kanalimga yuklashingiz mumkin bo'ladi. Telegram kanalim silka mazili ise video opisyonasida bo'ladi. Yoki do'stlar, Telegramga kirasizlar va qidiruvga Neveldor deb qidiruvga bersangiz, mana Telegram kanalim chiqadi. Ana shu yerdan yuklashingiz mumkin do'stlar. Albatta Telegram kanalimga ham azob qo'yinglar, u yerda juda ham ajoyib programmalar. Bu xullas YouTube kanalimizda barcha foydalangan narsalar Telegram kanalimizga tashlab boriladi. Demak do'stlar, biz videoga qaytamiz. Demak do'stlar, biz programmaga kirganimizdan so'ng eng avvalo biz programmadan ro'yxatga o'tishimiz kerak bo'ladi. Demak, bu yerdan Google yordamida ro'yxatga o'tamiz. Demak, Google'ni bosamiz. Bu yerdan do'stlar telefonimizdagi mavjud Gmail'larni chiqaradi. Bu yerdan tanlaysizlar. Men buddan o'zimni Gmail'im tanlayman. Hoziroq, hoziroq kutib turamiz do'stlar. Hozir bizani ro'yxatga o'tish uchun mana menyu ochiladi va bu yerdan do'stlar bizga continue buyrug'ini beramiz va bu yerdan o'zingizlarni tug'ilgan yilingizlar, oyingizlar kiritasizlar. Bu yerdan o'zim ham kirita olaman. Xo'p. Mana bunaqa qilaylik. Mana shunaqa. Xo'p, mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi va continue'ni bosamiz. Va bu yerdan do'stlar battan talaysizlar, ya'ni o'zingizlarni nimada jinsini talaysizlar, erkak kishi, ayol kishi shunaqa talaysizlar. Bu yerdan men Malin talayman, demak. Xo'p, talaganimizdan so'ng continue yana. Va bu yerdan qanaqa o'yinlarga qiziqasizlar deb so'rayapti. Bu yerdan skip tugmasini bosamiz. Yana skip. Yana tepada skip deb bosamiz. Va do'stlar, biz programmalar ro'yxatiga o'tamiz. Bu programma ham Play Market'da juda ham o'xshash do'stlar, ya'ni Play Market'da mana shu programma, programmalar Play Market'ga o'xshaydi do'stlar. Hozir men ovozini pasaytirib olaman. Ya'ni reklamalarda muzika bo'lishi mumkin, after sizga tushishi mumkin do'stlar, shuning uchun pasaytirib oldim. Tushunasiz albatta. Demak, bu yerga do'stlar biz yozamiz, ya'ni public mobile yozamiz. Mobile. Va do'stlar, birinchida turibdi, o'zi mana ko'rib turibsizlar. Mana koreyscha deb kera deb qo'yib qo'yibdi. Ana shunda kira bor. Bu yerdan global bor, yana nefstati, hamma PUBG bor koreyscha. Va mana bu yerdan Vietnamnika bor ekan va juda ham ko'p PUBG'lar bor. Mana do'stlar, birinchida turgan PUBG ni bosamiz, mabdan PUBG Mobile koreyscha ni bosamiz va do'stlar, bu yerdan pastda download tuyulmog'i bor. Ash downloadni bosib, bu yerdan okey, ruxsat beramiz. Va do'stlar, biz koreyscha PUBG ni yuklaymiz bu yerdan. Internet juda ham slabiy, ya'ni oldingi videolar ham aytganman do'stlar, juda sekin ishlaydi. Xullas do'stlar, mana shunaqa yuklay olasizlar. Men yuklab bo'lgandan keyin videoni davom ettiramiz do'stlar. Xullas do'stlar, mana shu ko'rinishda bo'ladi. Hozir men oxirgacha yuklab o'tirmayman. Agar yuklasam video ancha cho'zilib ketar ekan, ichidan nastroykalarni ko'rsatsam ancha cho'zilib ketadi video. Shuning uchun do'stlar, sizlarga mana shunaqa yuklaysizlar, mana oxirgacha boradi, o'z avtomatikasiga o'rnatadi. Va do'stlar, buni ko'pchilikda muammo bo'layotgan ekan, ya'ni koreyscha PUBG'ga kirmayotgan bo'lsa agar sizda ekranda ko'rgan programmangiz, mana bu hozir chiqarib qo'yaman ekranda. Mana shu programma kerak bo'ladi, ya'ni Skype VPN degan programma kerak bo'ladi. Bu programmani esa VPN desa, mana Telegram kanalimga yuklab olasizlar do'stlar. Ikkita programmani ham Telegram kanalimga tashlab qo'yaman do'stlar. Xullas do'stlar, ana shu VPNga kirasizlar-da, VPNni o'rnatganingizdan so'ng shunday atkluching qilasizlar, ya'ni yo'qasizlar VPNni. Tepada VPN degan buyruq chiqadi va do'stlar, PUBG'ga kirasizlar. Va sizlarda PUBG bemalol qotishlarsiz ishlaydi. Do'stlar, bu koreyscha PUBG ning qulay tomonini bilasizlar, ya'ni globalga qaraganda, men globalni yomonlamoqchi emasman, lekin globalga qaraganda
Bunda ko'proq skin, ya'ni o'yinda ko'proq kiyimlar, skillar quriluvchi shunaqa narsalarni ko'proq beradi. Kariski PUBG, o'zingizlar ham bilasizlar. Xullas do'stlar, video sizlarga tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Sizlar bilan har doimlik Neveldor YouTube kanali bo'ldi. E'tibor uchun rahmat do'stlar. Keyingi videolar nima haqida bo'lishini kommentarda yozib qoldiringlar. Agar video yoqqan bo'lsa, videoga like bosinglar, yoqmagan bo'lsa ham like bosinglar va kanalimga obuna bo'linglar do'stlar. Xullas do'stlar, sizlar bilan yana bir bor aytaman, Neveldor YouTube kanali bo'ldi. Sog' bo'linglar do'stlar, karotchi.